Bunga, ya'ni bizni tumanimizda Jarqo'rg'on tumanida ilk bor o'tkazilayotgan Jarqo'rg'on zukkolari telebellashuviga xush kelibsizlar. Albatta aytayotganimizdek, bugungi telebellashuv bizni tumanimizda Jarqo'rg'on tumanida birinchi marta, ya'ni ilk bor o'tkazilyapti. Shuning uchun barcha jamoalarga muvaffaqiyat hamda omad tilagan holda davramizga, sahnamizga sizlarni guldiramiz. Qarsaklaringizdan Jarqo'rg'on tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli maktablardan saralab olingan jamoalar, ya'ni bugungi ko'rik tanlovda qatnashadigan jamoalarni guldiramiz. Qarsaklaringizdan sahnamizga taklif qilamiz. Birinchi jamoa, ya'ni birinchi maktab besh barmoq jamoasi, guldiramiz. Qarsaklaringizdan o'rinlaringizga kela olasizlar. Ikkinchi jamoa, ya'ni beshinchi maktab olimpiya jamoasi, guldiramiz. Qarsaklar bilan. Uchinchi jamoa, ya'ni 33 maktab parvoz jamoasi, guldiramiz. Qarsaklar bilan. To'rtinchi jamoa, ya'ni 57 maktab targ'ibot jamoasi. Albatta sizlar bugungi telebellashuvimizda nafaqat mana shu to'rtta jamoa, qolaversa yana bir jamoa, ya'ni hakamlar hay'ati jamoasi bilan ham sizlarni tanishtirib o'taman ijozatlaringiz bilan. Hakamlar hay'ati raisi, Surxondaryo viloyat madaniyat boshqarmasi vakili Yorxon Toshmurodov, marhamat. Hakamlar hay'ati raisi. Viloyat xalq ta'limi boshqarmasi vakili Nodira Ibragimova. Hakamlar hay'ati a'zolaridan tanishtirishda davom etamiz. Viloyat jismoniy tarbiya sport boshqarmasi vakili Ravshan Mahmudov. Viloyat axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Bekzod Xidirov. Hakamlar hay'ati a'zosi, Termiziy nomidagi axborot kutubxona markazi rahbari Ma'ruf Abdushukurov. Albatta sizlar hurmatli yoshlar, bugungi telebellashuvimiz O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning yoshlar bilan ishlashni samarali tashkil etishda madaniyat, san'at, sport, axborot texnologiyalari, kitob o'qishga qiziqtirishni oshirish bo'yicha 5 muhim tashabbusini amalga oshirish to'g'risida 2019 yil 19 mart kuni o'tkazilgan 12 sonli majlis bayonida belgilangan vazifalarni ijrosini ta'minlash maqsadida tashkil etilgan. Yana bir bor aytamiz, Jarqo'rg'on zukkolari telebellashuviga xush kelibsizlar. Yana bir bor. Shunday ekan, albatta tumanimiz yoshlarini qo'llab-quvvatlaymiz. 5 muhim tashabbus bo'yicha o'tkazilayotgan Jarqo'rg'on zukkolari telebellashuvida barchalariga omad tilagan holda ijozatlaringiz bilan jamoalarga ruxsat beramiz. Albatta birinchi shart bo'yicha tayyorgarlik ko'rishlarini so'raymiz. Guldiroz, qarsaklaringiz bilan albatta. Bugungi telebellashuvimiz Jarqo'rg'on tumani hokimligi hamda Jarqo'rg'on tuman xalq ta'lim bo'limi rahbarligida hamda tashabbusida bo'lib o'tyapti. Shunday ekan, albatta ishtirokchilarimiz shartlar bo'yicha bellashadi. Tanlovning birinchi sharti, jamoalar o'z madaniyati va san'atini namoyish etish birinchi shartimiz. Albatta bu shartimizda jamoalar o'zlarini tanishtirish xarakteriga ega bo'lgan ko'rinishlar, hazil mutoyiba, kuy qo'shiq, raqs, rassomchilik, musiqa, adabiyot va boshqa satirik hamda yumoristik teatr sahna ko'rinishlarini sizlarga e'tiboringizga havola etishlari mumkin. Birinchi shartimiz 6 daqiqa hamda 5 ballik mezonda baholanadi. Shunday ekan, sahnamizga sizlarni guldiramiz. Qarsaklaringizni birinchi shartni boshlab berish uchun birinchi maktab, ya'ni
5 barmoq jamoasini taklif qilamiz Gulduroz, qarsanglaringiz bilan. Barcha hakamlar birlashingiz. Bale, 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 bale. Zamikana, sizam birandasi deng. Men sizlarga o'xshab yolg'on gapira olmayman. Bemalar eshitdingmi? Yo, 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 eshitganimiz yo'q. Eshitmadingmi? Yo, yo, yo. Eshitgansizlar. Voy, eshitganimiz yo'q. Rostini eshitmadingmi? Rostini eshitmadim. Oyinglar eshitgansizlar. Yo, og'abek jon esi bor deysiz-ku, aytay. Ya'ni joy ochilibdi. Qanday joy? Tandir. Oo. Boram. Ketdik. Sizlar biz tandirga to'lalaringiz. Yo'q, bir desa boshlaydi. Mikrofon qarshisida esa Pirmatova va Milana. Hammamiz sevib tomosha qilgan Sher yurak filmidan original lavha ko'ramiz. Shavqat so'ra Mahmud, shavqat so'ra. Tavba qil Mahmud, shunda tirik qolasan. 15 kundan so'ng. Shavqat so'ra Mahmud, shavqat so'ra. Tavba qil Mahmud, oxirgi so'zingni ayt. Tandir go'shiman. Bizda keyingi sahna ko'rinishi hindistonliklar tunda qanday uxlashar ekan ko'ramiz. Barmoq jamoasi Gulduroz qarsanglaringiz. Ana endi birinchi shart bo'yicha 5-chi maktab, ya'ni Olimpiya jamoasini sahnamizga taklif qilamiz Gulduroz qarsanglaringiz bilan.
Assalomu alaykum, Jarqo'rg'on dukonlarining aziz muxlislari. Assalomu alaykum, huzurtamni hazirdan ko'taramiz. Ha! Lekin sevgan qizini sumkasi ko'targan bu. Assalomu alaykum, erta tongdan turib. Ha! Lablarini bo'yab. Ha! Ko'zlarini bo'yab. Ha! Lekin yuzini yuma keladigan qizlar. Ha! Lekin o'zlar tamdisiga chiqishga qo'rqadigan bolalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'zi xunuk bo'lsa ham, ha, o'zidan ham xunuk dukonlarda yuradigan va o'zini chiroyli mana his qiladigan qizlar. Demak, biz davom etamiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizlarga yorqin kayfiyat tilagan holda biz o'z sahna ko'rinishlarimizni boshladik. Bizda birinchi sahna ko'rinishi maktabdagi holat. Marhamat, tomosha qilamiz. Demak, bolalar, bugungi mavzuimiz hayvonlarning insonlar hayotiga foydali tomonlari haqida gaplashamiz. Qani bolalar, menga aytingchi, sigir bizga nima beradi? Barakalarga nima beradi? Go'sht. Ha, barakalla, qozi yemib, proskaga chiqingchi. Bolam, menga aytchi, tovuq bizga nima beradi? Tovuq bizga tuxum beradi. Ha, barakalla, yana nima beradi? Tovuq bizga ko'p bola tuxum beradi. Tushunmading, tovuq tuxum berishini bilaman, yana nima beradi? Tovuq bizga tuxumning sarig'ini beradi. Qozi yemib, uyda dadang boshiga nimani qo'yib yotadi? Ayam choponni. Ayangchi. Dadam choponni. Uyda ayang bo'lmasa-chi? Dadam ham bo'lmaydi. Ya, babam var, baba. Barakallah. Baba boshiga nimani qo'yib yotadi? Yostiq qo'yib yotadi. Ha, to'g'ri. Yostiqda oq qog'ozdan nima chiqadi? Chang chiqadi. Ha, tushunmading. Yostiqda oq qog'ozdan nima to'kiladi? Babam betlari to'kiladi. Qosimov, yostiqda oq yirtib tashladik. Ichidan nima chiqadi? Ha, pat pat chiqadi, pat. Ha, barakallah. Demak, tovuq bizga nima berar ekan? Tovuq tuxum beradi. Marhamat azizlar, biz davom etamiz. Bizda hozirgi sahna ko'rinishi maktabdagi matematika darsidagi holat. Marhamat. Hoy shogirdim, tayyormisan? Ha, tayyorman Damlajon. Shu Damla, bilasizmi, shu osonroq savollardan bersangiz. Ha, yaxshi, yaxshi. 5 kere 5. 5 kere 5. 5 kere 25. Ha, to'g'ri, to'g'ri. 6 kere 6. 6 kere 6. 6 kere 6. 36. Ha, to'g'ri, to'g'ri. 7 kere 7. 7 kere 7. 55. 55. 55. Ha, Damlajon. Ha, to'g'ri, 7 kere 7. 55, 55. Azizlar, bularning barchasi albatta hazil edi. Faol investitsiya va ijtimoiy rivojlanish yilida yangicha ko'rinishda, zamonaviy holatda. Respublikamizda 10 mingdan ortiq maktablar ichida bosh vazirimiz Abdulla Arif Nigmatovich tashrifi bilan o'z kutubxonasini yanada boyitgan 5-chi maktabning olimpiya jamoasi bo'ldi. Birinchi shart bo'yicha 3-chi jamoamiz, ya'ni 33-chi maktab, ya'ni Parvoz jamoasini sahnamizga taklif qilamiz. Dumraftam, dumraftam, dumraftam. G'aming ishimdi, hammani yondirasan-ku.
ki, ey yandırasın ki. Kelmadı, kuzlarım gekiçe ton, ot kunca uyku kelmadı. Uykun kimese, bereke tavur uykun kimese, glasay kabar, stamatay kabar, hep bari. Hoş geldiniz sizler. Madaniyat bu nimadur? Madaniyat bu madaniyatdur. Sanat bu nimadur? Sanat bu istidoddur. Adabiyotchi? Adabiyot bu so'z san'atidir. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum tashabbus. Xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalalari nazarda tutiladi. Ruh, parvoz, ishyot, mustaqil vatanimiz, yurt-boshimiz, hamda kelajagimiz ishonchli. Do'stim bekor o'tmasin kuning, ilm bilan bo'lgin yuzma-yuz. Qara axir bitta sharoit yaratmoqda beshta tashabbus. Tabiatni turfa tasvirlab, rasm chizib bera olgin tuz yoki qo'shdoq ko'yla baralla senga ko'mak beshta tashabbus sog'lom tana norg'ul bo'l doim chempion bo'l doim olg'a yur sport bilan mashg'ul bo'l doim senga ko'mak beshta tashabbus biz mustaqil zaminimiz ona yurtimizni ko'z qorachig'imizdek asrab avaylashga va'da beramiz biz ona yurtimizni hech kimga bermaymiz Ana endi birinchi shart bo'yicha sahnaga taklif qilamiz 57-maktab, ya'ni
Targ'ibot jamoasi Gulraz qarsanglaringiz bilan. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisan ukajon? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilaring tinchmi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimi opa? Uydagilar, jiyanlar hammasi yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Kelga kirgan bir piyola choy ichib ket. Yo'q opa, qaytaman. Shu desangiz kecha tushlarimga kirgan ekansiz. O'shanga xavotir olib bir ko'rib ketay deb kelgandim opa. Yaxshiman ukajon, yaxshiman. Siz yana ko'chadamisiz? Qizim, nega unaqa deysan? Bog'ing kelgan ekan. O'shanga ko'chada biroz suhbatlashib turgandik. Uyga kirgan desa, zarur ishlarim bor, ketaman degan uchun shu yerda suhbatlashib turgandik, qizim. Turmang ko'chada, turmang. Men sizga ming marta aytganman ko'chada turmang deb. Ha, o'tgan safar dukonalarim kelganda ham ko'chada turgandingiz. Xuddi gadoyga o'xshab. Bu nima yurish? Bu nima turish? Siz meni sharmanda qilyapsiz. Bolam, qaysi zamonda ona o'z farzandini uyaltiradi? O'z farzandiga yomonlikni ravo ko'radi. Unaqa demagin, qizim. Siz ravo ko'rasiz. Siz shunaqa onasiz. Siz menga doim yomonlikni ravo ko'rgansiz. Qachon qarasa, biron bir yaxshi ishni qo'lingdan olsam, qo'y qizim, uni qilma, buni qilma deb ko'rolmagansiz. Oyi, men sizdan uyalaman. Eshityapsizmi? Uyalaman sizdan. O'y jiyan, o'zingni bosib ol. Axir onaga shunday muomala qiladimi? Opam o'zi yemay senga yedirdi. Kiymay kiydirdi. Axir onaga qilgan muomalang shumi seni? Siz o'zi qayerdan foyda bo'lib qoldingiz? Siz qayerdan foyda bo'ldingiz? Siz kimsiz o'zi? Kecha men ko'chada bir tiyin pulga zo'r bo'lganimda qayerda edingiz, tog'ajon? Sen endi men odam bo'lganimda yo'qlab qoldingizmi? Yo'q. Ha, onajonimni yo'qlagani kelgansiz. Onajonimning mayus yuzlariga hech ham ishonmang. Onajonim, ilonni yo'qlarini yaraganlar. Nima deyotgandingiz? Kiyman kiydirdimi? Onam meni katta qildimi? Onam meni boqdimi? Yo'q. Adashasiz. Hammasiga o'zim erishdim. O'z kuchim bilan, o'z aqlim bilan shu darajaga yetdim. Mana shaharda katta-katta salonlar ochdim. Hammasini o'zim yurityapman. Nima deb o'ylaysiz? Oyjon, bir tiyin pul qo'shdilarmi? Oyjon, gapirsangiz-chi, menga pul qo'shdingizmi? Pensiya puli zo'rg'a suv bilan gazga yetib turibdi. Ha-ha, zo'rg'a yetyapti. Yeb ichganlarga shukr qilsinlar. Mendek qizi borligiga xudo desin. Ha, to'g'ri. Shaharda men hozir zo'rman. Men zo'rman. Eshityapsizmi, to'g'ajon? Men zo'rman. O'chan, ja katta ketavormadingmi? Bo'ldi, qiling gapni ko'paytirmang. Boring, keting. Boshqa yerga kelmang. Meni hayotimga aralashma. Siz ham tezda uyga kiring. Boshqa ko'chada gap so'z turganingizni ko'rmang. Ukajon, qo'ygin jiyaningdan xafa bo'lmagin. Hozirgi yoshlarni bilasan. Sal narsaga ham jahl narsaveradi. Iltimos, endi ukajon, xafa bo'lmagin jiyaningdan. Yo'q opa, hech qisi yo'q. Men qaytdim opa, uyga borayin. Chiqinglar bizlarniga ham. Ha, kelib turgin. Jiyanlarimni o'pib qo'ygin. Xo'p opa, xayr. Xo'p. Nahotki hozir jiyanim shu darajaga borib, onasini yuziga tik qarab, men zo'rman deb betga choparlik qildi.
Axir opam bechora yemay yedirdi, kiymay kiydirdi. Farzandini yolg'iz o'zi ne azoblarda katta qildi-yu. Farzandining javobi, hurmati shunday bo'lsa. Men zo'rmanmish. Qayerdan oladi bu gaplarni? Biz yoshligimizda ota-onamizning yuziga tik qarash nari tursin. Hatto bir dasturxon atrofida o'tirishib qattiq yutala olmas ham edik. Eh, yoshlar, yoshlar. Zo'r emish. Shoshma. Men ham farzandimning fikrini bilaychi. Balki u ham shu fikrdadir. Nahotki. Jasur! Jasur! Nabay dada. Yonimga kel, o'g'lim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'g'lim. O'g'lim, aytingchi, siz uchun dunyoda eng zo'r inson kim? Men dada, men zo'rman. O'g'lim, siz tushunmadingiz. Dunyoda siz uchun eng yaxshi, eng zo'r inson kim deb so'radim, o'g'lim. Albatta men zo'rman. Mendan zo'ri bor ekanmi bu dunyoda? Mening ham farzandimning fikri shunday ekan. U ham ko'zimga tik qarab, men zo'rman deyapti. Tik qaralar. Eh, yoshlar, yoshlar. Shoshmachi. O'g'limdan yana bir bor so'rab ko'raychi. O'g'lim, dunyoda siz uchun eng zo'r inson kim deb so'radim sizdan. Albatta. Albatta siz zo'rsiz, dada. O'g'lim, ikki marta so'radim, men zo'r dedingiz. Uchinchi marta so'rasam, siz zo'r deyapsiz, bolam. Qanday tushunish kerak buni? Dadajon, ikki marta so'raganingizda mana bu qo'llar mening yelkamda edi. Uchinchi marotaba so'raganingizda bu qo'llar mening yelkamdan uzildi. Aytingchi, siz baxtimga doimo sog'-salomat bo'lsangiz, mana bu qo'llaringiz doimo yelkamda tursa, mendan-da baxtli, mendan-da zo'r inson bor ekan bu dunyoda. Rahmat, bolam, rahmat. Bu dunyoyu, u dunyo sizdan roziman, bolam, roziman. Tanqid keldi mana sahnaga. Jamoalar o'ynar yuqori ballarga. Kuldiramiz biz yigit qizlarni. Agar yutqasa direktor bizlarni. La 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 la. Targ'ibot ham keldi. Birinchi shart bo'yicha jamoalarimizni to'plagan ballarini e'lon qilamiz. Marhamat. Birinchi maktab 5 barmoq jamoasi. 4 va 4 ball. Olqishlaringiz. Birinchi shart bo'yicha 2-chi jamoa, ya'ni 5-chi maktab Olimpiya jamoasi to'plagan ballaridan sizlarni tanishtiramiz. 4 ball. 33-chi maktab, ya'ni Parvoz jamoasi to'plagan ballardan sizlarni tanishtiramiz. 5 ball. 57-chi maktab, Targ'ibot jamoasi to'plagan ballardan sizlarni tanishtiramiz. Birinchi shart bo'yicha. 3 va 4 ball. 2-chi shart, jismoniy tarbiya va sportdagi hajviy holatlar. Albatta,
İkinci şartımız bana şu şartından namlanadı. Sahnada Jamolat İsmoniy tarbiya ve sporttaki hacvi halatlarını Hazır Mutoyeva, küy qo'shiq, raqs ve başka satirik, yumoristik sahne ko'rinishlar orqali sizdan e'tiboringizga havola etadi. İkinci şartımız 4 dakika devam etadi hamda 5 ballik mezonda baholanadi. İkinci şart bo'yicha sahnamizga taklif qilamiz. Birinci jamoa, birinci maktab, ya'ni 5 barmoq jamoasi. İspanya'da xokkizlar jangi sport turi juda ham mashhur. Ana endi xuddi shu sport turi Jarqo'rg'onda bo'lganda qanday bo'lar edi? Ko'ramiz, marhamat. Siz ko'rib turgan ushbu xokkiz Oqtepada tavallud topgan. Yoshi 7 da, 3 yoshligida egasini shoxlab o'ldirgan. Mana bu hukkiz ise kakaydıdan, yaşı normalum, sababı pasport yok. Mana bunisi ise şahardan, har kalay bilmesem de, lekin yaxshi olishadi. Ko'chadagi oddiy bir holat. Ko'ramiz. Kiramiz ketga. Ya. Opa, mana so'ring, qaqidimmiz. Zalga. Ha, zalga. Zalga sportsmen, zalga. Shu birinchi kun borishimda bolalar qanday ekan? Ye, hansi birinchi kun borishing? Bundan oldin uch boksga qatnaganmi? Ha, boksga borganmiz. Boksga, boksga. Boksga borganda urush mumkinmi? Hozirgina internetdan svej yangilik topib oldim. O'zbekiston futbol terma jamoasi jahon chempionatiga chiqish imkoniyatiga ega bo'ldi. Qarsaklaringiz. Faqat hozir bizga teaserdan bitta komanda yetmayotgan ekan, iltimos bo'lsa berib yuboringlar. Bizda keyingi sahna ko'rinishi umrida ilk marotaba ro'za tutgan sportchi. Ko'ramiz. Ауза шарға 5 минут қалды, ауза шарға 5 минут қалды, ауза шарға 5 минут қалды, ла, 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 ла. Аз қалды, аз қалды, аз қалды, ауза шарға 5 минут қалды, ауза шарға 5 минут қалды, а, а, а. Prezidentimizning 5 ta tashabbusidan ikkinchi tashabbusiga sahna ko'rinishlarini namoyish etgan jamoa bu 5 barmoq. Besh barmoq jamoasi guldiroz qarsanglaringiz, ikkinchi shart bo'yicha albatta. Davom etamiz, ikkinchi shart bo'yicha ikkinchi jamoa, ya'ni 5-chi maktab Olimpiya jamoasi sahnada guldiroz qarsanglaringiz bilan. Assalomu alaykum yana bir marta. Biz studiyamizga bugun jahon chempioni bo'lmoq hisobi bilan faxrli bokschisi Mamaray vatan taklif qilamiz. Marhamat. Odaqan jayingiz qutlug'. Ay, endi bir yosh yigitlikda salat berdim, bolam. Assalomu alaykum, otaxon. Studiyamizga xush kelibsiz yana bir marta. Rahmat. Sizga bir nechta savollarimiz bor. Bemalol. Sizga birinchi savolim shundan iboratki,
bizga yoshlingiz haqida ozroq gapirib bersangiz. Yoshlingizga keladigan bo'lsak, men yoshlingda baquvvat, kelishgan, lekin ta qorachadan kelgan, xolat negr bo'lganman. Otaxon, sizga ikkinchi savolimiz, nimaga formangiz rangi har xilda? Qizil futbolka, sariq shorti kiygansiz. Men o'zi jangga oppoq formada tushganman. Endi boks trashnerda burunlar qon, og'izlar qon bo'lgan vaqtda formani shu og'izni burunga artganda forma qizilib qolgan. Ha, futbolkangiz rangi qizil ekan, biz tushundik uni. Nega bo'lmasa sariq shorti kiygansiz? Men senga boya aytdim, boks trashnerda nima tushuntiraman? Katta janglarda ishtirok etganmisiz? Oh, men shu davonda ishtgandim. Bundan 40 yil avval Maykasinga birga bir chiqaman. Ajoyib bo'lgan. Chiqishman zo'r bo'lgan qahramonlardan tayyorlab otilgan. Bush. Bemani ro'chadan nima degani endi qanaqadir shikarni ko'rinardi. Ha, yaxshi ham ruschani tushunmagan ekansan, otaxon. Hakam kelib turgan nimadir dedi, keyin fight, xo'p, jang dedi. Jang boshlandi. Makkasi meni urardi. Men ham makkasini urib turdim. Ya hakam ajat nimadir dedi, keyin nimadir deb kanam bir tipalab qo'ydi. Yaxshi niyatda albatta. Keyin yana jang boshlandi. Makkasini shunaqanga urardim, shunaqanga urardim. Hakam arena shasib qoldi. Tutishadim. Keyin Muliklar qalda shunaqangi joy olganmanki ular menga olma, banan, chang'ab qolmasin deb bakalashga ham otib qo'yishdi. Keyin ikkinchi raund boshlandi. Maktabni shunaqangi urib turgan vaqtimda kimdir svet o'chirib qo'ydi. Oh, men hozir ham alam qildim. Svetni yoqinglar dedim, yoqinglar dedim. Nimadir ishlab lenchak tortmoqchi bo'ldim. Keyin kimdir suv deb svet yoqdi. Burib qarasam, maktabdan qochib ketgan qo'rqoq. Shu hozir ham alam qiladi-da, shu qani bir kameraga gapirmoqchiman shu maktabdinga. Otaxon, kamera to'g'ri gapirsiz mumkin. Ha, menga qara maktabdan. Ha, sen eshitdim, Toshkent tiziga ketsam, men yoningga boraman va qattiq nolaman. Zo'r gap bo'ldimi? Zo'r gap bo'ldi, otaxon. Qishlog'imizda ham sizga havas qilib sport yo'nalishini tanlagan bokschilarimiz bor. Shularni bir ko'rasizmi? Qani chaqir bir ko'raylik. Chaqir. Uzbek Tigers. Rio Olimpiadasi bizning jamoamiz juda ko'p oltin medallarni qo'lga kiritdi. Biz umid qilamizki, kelgusi yilda Tokioda bo'lib o'tadigan Olimpiada chempionatida ham bizning jamoa yuksak o'rinlarni egallaydi. Ushbu shart bo'yicha sahnamizga taklif qilamiz 3-chi jamoa, ya'ni 33-chi maktab. Bildiroz qalsanglaringizdan sahnada
Parvoz jamoasi. Va u JarTV deb nomlandi. Unga 33-chi maktabdan chiqqan sport chempionlarimizni taklif qilganimizda qanday bo'lar edi? Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Efirda JarTV telekanali sport app ko'rsatuvi hamda sizning boshlovchingiz Qo'shoqboy Mamatqulov qo'rsaqlar. Hurmatli teletomoshabinlar, mening chap tomonimga kurashchi sotib oldi bobo o'g'li Quvondiq nom palvonning sirqindi o'g'li Turdi palvon qo'rsaqlar. O'ng tomonimga esa ajoyib futbolchi Babayanning nevarasi Mittining shogirdi Musi qo'rsaqlar. Marhamat, joylaringizga o'tirib olishingiz mumkin. Hurmatli teletomoshabinlar, endi sportchilarga savollar bilan murojaat qilamiz. Hurmatli Turdi palvon, sizga bir savolim. Savolim so'lim ko'ksimdadir o'ng qilim. Uzr. Siz bu vaqtda qanday yurishdingiz? Bu vaqtda mi? Ha. Yetti sotdim. O'zimda o'zim baxtim qolgan ekanman. Barakalla. Hurmatli chempion, siz chempionlikka yo'q ey. Chempionlikka qanday erishdingiz demoqchi edim. Chempionlikka mi? Ha. Ustozlarga rahmat. Ha. Samsung otamga yerga rahmat. Yetti tarafdan bor vaqtda quvib jarardi. Ha. Vaqt ki sirasi nafqa sirgaradinda. Hammasi nafqa. Buni qanday? Ey baraka topqir Turdi palvon. Men sizdan chempionlik haqida so'rayapman. Vaqtim chempionlik haqida gapiryapman. Ha. Ey xudo, xudoya xudo banda, bugun bularda kurashga chempion bo'layin deb, o'zim bilan o'zim baxtli bo'layin deb, ota bobolarimizni yuzini yerga qaratmayinda, joyimlar yo'q, pulni shuna qurib ketdimda. Ha. Voy aroqimni cho'g'asi, tup bo'lib elvo. Ay, bog'a tirsangda tirayib turib, cho'g'ayog'im bir chiz yurdi. Jirdi kuzdigan muammo bilan borardim. Voy aroqimni